Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. 20-mart hafta kuniga payshanba, Namangan Norin moshina bozoridan, o'rtoqlar, sizlar uchun mana ideal holatdagi Damas'larimizdan ko'rsatib o'tamiz. Tayyor. Mana shu наворот ini o'ziga, o'rtoqlar, 2100 dollar sarf qilib qo'ydik deyishyapti. Olgan odam maza qilib minadi deyishyapti, do'stlar. Ko'ringlar, videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib, video yoqsa bittadan layk bosib ketasizlar, o'rtoqlar. Ustakalarimiz mana ideal holatda tayyor qilib qo'yishdi, o'rtoqlar. Hozir mana to'liq ma'lumotlarni tanishtirib, ko'rsatib o'tib boraveramiz. O'rtoqlar, bozor bo'yicha yagona bo'lib turgan Damas'imizdan boshladik. 2025 yilda ishlab chiqarilgan, do'stlar, shu egalari aytishi bo'yicha shu omad shouda yutilgan, o'sha 25 ta yutilgan mashinamizni, do'stlar, tayyor qilib qo'yishibdi, o'rtoqlar. Mana olgan odam maza qilib minadi. 1000 kilometr yo'l yuribdi, o'rtoqlar. Mana наворот lariga keladigan bo'lsak, bir chekkadan to'liq tanishtirib, ko'rsatib o'taveramiz, do'stlar. Облицовка larimiz, led chiroqlarimiz, xo'p, tashqi ko'rinishlari, o'rtoqlar. Mana bular yopishtirilgan, ko'rib turibsizlar. Hattoki mana bu yerlargacha. Xo'p, to'rtta yumshoq diska balonlari qo'yishgan, o'rtoqlar. Mana oyoq qo'ygichlarni ham ko'ryapsizlarmi? Zo'ridan qo'yib, mana diska и gazlarimizgacha qo'yib qo'yilgan, ha, benzin, gaz и полный шумка ekan, o'rtoqlar. Mana mashinamiz salon, hozir ko'rsatib o'tamiz. Salonida juda ham katta наворот lar qilingan. Mana pollarigacha шумка bo'lgan и kameralari ham ikkita, ha? Oldi, orqa запись da turadi. O'rtoqlar, mana Ko'rdingizmi, ikkitadan kamera. Oldi, orqa полный запись ham qiladi. Videoregistratorlargacha bor. Videoregistratorlargacha bor, o'rtoqlar. Mana salonni bitta ko'ringlar. Mana pastlarigacha lulin и mana bu qimmat полик lardan qo'yib, чехол larni ham zo'ridan taqib qo'yishgan, o'rtoqlar. Mana qaranglar. Endi mana bu tomonni ko'ringlar, o'rtoqlar. Mana to'yxonalar bor. Ko'ryapsizlar, Kenur. И mana bu salon nima deyapti, o'rtoqlar? Mana salonni qaranglar. Bay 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 bay. Olgan odam maza qilib minadi. Endi buni ichidan ko'rsatmasak bo'lmaydi, o'rtoqlar. Hattoki buni torpedani ichlarigacha шумка bo'ldi deyishyapti. Start stoplarimiz bor, o'rtoqlar. Monitorimiz bor. Mana обшивка larga ham e'tibor beringlar. Обшивка largacha hattoki mehrni berishgan, mana bular, qaranglar. И mana barlarimizni ham ko'rishinglar mumkin. Xo'p, mana videoregistratorimiz, endi потолок ni ko'ringlar, o'rtoqlar. Потолок nima deyapti? Xo'p, qaranglar. Mana Kenworth original, o'rtoqlar, mana усилитель larigacha qo'yib qo'yishgan. Mashina o'rindiqlarini ham ko'rib turibsizlar. Спортивный qilib qo'yishgan. И скор рычаг larni ko'ringlar, o'rtoqlar, mana. Qo'shiqlarda YouTube hamma narsa ishlaydi. И mana bu yerda, o'rtoqlar, muzikani ovozini ko'tarib tushirsanglar bo'ladi. Mana bu yerda, mana shu yerga moslab qo'yishgan ekan. И mana tablolarni ham ko'rishinglar mumkin. Lekin mashina gap yo'q. Hattoki пищалка largacha qo'yib qo'yishgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Mashinamiz bir so'z bilan aytganda mazza qilib minadigan u mashinamiz qilib qo'yishibdi. Xo'p, narxiga 9,5 ming deyapmizmi? 9,5 ming deyishyapti, o'rtoqlar. Endi variant barter yo'q, ha? Kredit. Bankka chiqarib beraveramiz, ha? Ha, 74 million Aloqa bankdan beraveramiz. 74 million Aloqa bankdan beraveradi deyishyapti. Bankka ham chiqarib beraveramiz. Barter bormi boshqa mashinalarga, Devolarga? Bor. Devolar. Yangiroq bo'lsin-da mashinalar, eski mashinalar kerak emas. Ha, yili yangiroq bo'lsa, barter qilaveramiz. 20 dan yuqorida mashinalar. Ha, 2020 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar, barter ham qilaveramiz deyishyapti. Xo'p, hujjatlari joyida. General chiqarib beraveramizmi? Chiqarib beraveramiz, a? Telefon nomeringiz necha edi? 97lik. 97lik. 417 77 90. 417 77 48. 77 48, ha. Shu nomerlarga, do'stlar, mana Oybek Yuz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga. O'zbekiston viloyati bo'yicha. O'zbekiston viloyati bo'yicha. Hamma viloyatlar bo'yicha beraveramiz. Berilaveradi, ha. O'rtoqlar, mana qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, lekin mana qaranglar, tayyor olasiz, minasiz, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Ha, gazini ko'rsatdim, gaz bor, gaz, benzinga yuryapti mashinamiz. Mana qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, mana qaranglar, hamma ish bor. Lekin bozorda sotilib ketib qolmasa, mana aloqaga chiqaverasizlar qiziqqanlar. O'rtoqlar, mana bu tomonda Damas so'ragan obunachilarimizga 24 ga 25 tayyor, bir so'm расход i yo'q. Olasiz, minasiz. 14 ming kilometr yo'l yurgan, o'rtoqlar, чехол, полик, gazlarigacha o'rnatib qo'yilgan, bir so'm расход i yo'q. Olasiz, minasiz. Краска lari ham top toza, любой ustangizga olib kelib, mana tekshirtirib olishinglar mumkin, o'rtoqlar. Mana обшивка larimizni ko'rishinglar mumkin. Обшивка larigacha bo'lgan. И mana. Чехол ni ham ko'ryapsizlar, zo'ridan taqib qo'yishgan o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar, чехол larni. Yaxshisidan bo'lgan, hattoki потолок larimizgacha mana обшивка larni qilib mana yurgan o'rtoqlar, 14 ming kilometr yo'l yurgan tayyor Damasimiz o'rtoqlar sotiladi. Полный eshiklar, полный шумка bo'lgan, gazimiz ham bor o'rtoqlar. Mana ortidan umumiy ko'rinishlari 24 ga 25. Xo'p, narxiga do'stlar 7300 dollar kami bor deyishyapti. Bozorda shu olib sotar akalarimiz 7000 naq qilishibdi, berishmabdi. Shu 7000 ga ozmoz 1-2 so'm qo'shganga berib yuboraman deyishyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Генеральный оформление bo'ladi aka. Variant barter yo'q a? Bor. Bormi? Barter yo'q, variant bor. Variant qancha puli borga? 3-4 ming puli bor. 3000 4000 puli boriga necha oygacha variant qilib beramiz? 3-4 oyga. 3-4 oyga o'rtoqlar puli kamroqlarga variantga ham chiqarib beraveramiz deyishyapti. Генеральный chiqadi, bexijolat. Telefon raqam 94lik 411 20 98 raqamiga Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozordan yengil qilib beramiz aka. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'rtoqlar, mana 2001-yilda ishlab chiqarilgan Damas birimiz, Laboga ham barter qilaveramiz. Ha, o'rtoqlar, Laboga ham barteri bor deyishyapti mana. Qiziqqanlarga 2001-yilda ishlab chiqarilgan Damas birimiz, motor, коробка, мост, aybi kamchiliklari yo'q, ha. Hamma yog'i joyida deyishyapti. Zigzaglar butunmaki? Butun, butun. Butun, ha. O'rtoqlar, mana qiziqqanlarga balon и mana salon holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Чехол, полик, mana tepada bar kolonkalarimiz bor ekan, ha. Benzin gazga yuryaptimi aka? Yuradi aka, benzinga ham, gazga ham. Benzinga ham, gazga ham o'rtoqlar yuradi deyishyapti. Mana mashinamizni mana bu tomondan umumiy ko'rinishlari, yurish turishlari, hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q o'rtoqlar mana. Yoqsa oladi. Генерал chiqarib beraveramizmi? Chiqarib berilaveradi. Chiqarib beraveramiz, a? Xo'p. Bo'ladigan 2000 mi? Bo'ladigan 2000. Bo'ladigan o'rtoqlar oxiri taqalgani 2000 dollar bo'lsa berib yuboraman deyishyapti. Hujjatlarni ko'rdinglar. Muammo kamchiligi yo'q. Telefon raqamingiz nechi aka? 99lik. 99 kodi bilan 824 824 55 30. 55 30, ha, shu nomerlarga do'stlar Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga 2000 dollar naqd sanaganga berib yuboramiz. Variant yo'q, chipcha yetmay qolganiga. Endi biror haftada qilib beraman desa berilaveradi. Ha. Biror oyda. Uzog'i biror oyda yetmay qolganiga yo'l ham qo'yib turaveramiz, ha. Bo'ldi. Ular mana bu tomonda Damas birni почти tozasidan so'ragan obunachilarimizga ideal holatda turgan Damas birimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. 2002-yilda ishlab chiqarilgan, краска siga keladigan bo'lsak, ana shu mana bu yerdan bag'ida dedingizmi? Raxtdan pastida. Raxtdan pastda qolib. Qolgan joylari top toza. Top toza o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, 2002-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar mana. Hozir zigzag holatlarni ham bir qator ko'rsatib tanishtirib o'tib boraveramiz mana. O'rtoqlar ko'ringlarchi. Mana taglari zigzag holatlari. Xo'sh. Mana o'rtoqlar balon holatini ko'ringlar и mana tumbalarni ko'ringlar. 2002-yildan beri bu unaqa ko'p ham yurmabdi shekilli. 360. 363 ming. Ha. Сиденья lar ham родной holatda turibdi ekan, ha. Родной holatda turibdi o'rtoqlar, mana ko'ringlar. Hali zang yaqinlashmabdi, ha? Gazi bormi? Gazi bor o'rtoqlar. Benzin gazga yuradi. Mana pollarni ham ko'ringlar o'rtoqlar, родной holatda turibdi. Umuman краска tegmagan. Mana bu tomonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Mana родной holatda. Xullas, mashinamiz ideal holatda. Xohlagan ustangizni olib kelib tekshirib olaversa o'rtoqlar, mana choklari ham joy-joyida turibdi. Umuman удар kaltak yo'q. Xohlagan ustangizni tekshirtirib olaverasizlar mana. Chokini ham ko'ringlar, joy-joyida turibdi. Xo'p, narxiga necha pul deyapsiz hoji aka buni? 4000 aytamiz, tushib beramiz. 4000 dollar kami bor. Bor. Faqat naqd-a? Ha, naqd. Variant barter yo'q. Qancha atrofida bitib qoladi hoji aka? 4dan tushamiz-a? Tushamiz. 4,5 atrofida bitadimi? 3,5 ming ozgina aqabaqa bo'ladi. Ha, 3,5 ming u yoq bu yoqda. Xo'p, hujjatlar joyidami? Ha, bexijolat. Генерал chiqarib berasizmi? Yo'q, генерал chiqmaydi ko'p. O'tkazib olish kerak. O'tkazib oladi, ha. Ha, bo'ldi. O'rtoqlar, nominglarga o'tkazib olakansizlar. Hujjatdan muammo kamchiligi yo'q deyishyapti. Telefon raqamingiz nechi edi, aka? 215 35 90. Nechilik? 90lik. 90lik 215 35 90. 35 97 ha, shu nomerlarga do'stlar bexijolat mana Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozordan yengil qilib beramiz ha, hoji aka. Bo'ldi. Do'stlar, mana qiziqqanlar bo'lsa, Ideal holatda maqtash hojati yo'q. Bo'ldi. Мост korobkalar o'chirmagan. Мост korobkalar hali ochilmagan deyishyapti. Qiziqqanlar bo'lsa, mana aloqaga chiqaverasizlar.